korrupsiya <görubce>, jahondagi har qanday davlatda fuqarolarning tinchligi va xotirjamligi demokratiya va huquq ustuvorligi asoslariga putur yetkazuvchi inson huquqlari buzilishiga olib keluvchi iqtisodiy bozor munosabatlariga to'sqinlik qiladigan illatlardan biridir ya'ni jamiyatda qonun ustuvorligi ta'minlanmasa ekan davlatning iqtisodiy siyosiy salohiyati zaiflashadi fuqarolarning huquq va erkinliklari kamsitiladi shu bois yurtimizda aniq chora tadbirlarga asoslangan korrupsiyaga qarshi kurashish ishlari samarali davom etmoqda navbatdagi lavhamiz davlat xavfsizlik xizmati qashqadaryo viloyat boshqarmasi viloyat prokuraturasi hamda bosh prokuratura huzuridagi departament hamkorligida amalga oshirilgan tadbir xususida mamlakatimizda ham mazkur muammoga qarshi kurashish tizimi so'nggi yillarda yuqori bosqichga ko'tarildi korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun esa bunda asosiy huquqiy hujjat bo'lib xizmat qilmoqda olib borilayotgan ishlar samarasi o'laroq fuqarolarning huquqiy savodxonlik darajasi oshib ongi o'zgarib boryapti afsuski ba'zi yurtdoshlarimiz nafsini jilovlay olmagani bois korrupsiya deb atalmish illat girdobiga tushib qolyapti davlat xavfsizlik xizmati qashqadaryo viloyat boshqarmasi hamda viloyat prokuraturasi va o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi unda qashqadaryo viloyati mudofaa ishlari boshqarmasi moliya va moddiy texnik ta'minot bo'linmasida haydovchi lavozimida ishlab kelayotgan ilhom tursunqulov qo'lga olindi ma'lum bo'lishicha tursunqulov qarshi shahar qarliqbag'ot mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro rabimovni koson tumanidagi jazoni ijro etish muassasasiga ishga kiritib qo'yish evaziga uch ming besh yuz aqsh dollari talab qiladi talab qilingan pullarni olayotgan vaqtda esa ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi uing firibgarlik yo'li bilan o'zgalarning mulkini qo'lga kiritish rejasi chippaka chiqdi ikki ming o'n to'qqizinchi yilning uchinchi oktyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha qarshi shahar sudida bo'lib o'tgan ochiq sayyor sud majlisida tursunqulov ilhom ko'chimovichga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi sud tomonidan unga nisbatan eng kam oylik ish haqqining ellik besh barobari miqdorida jarima jazosi tayinlandi